Assalomu alaykum qadrli vatandoshlar, sizlar bilan man Rahmonov Rustam. Aziz vatandoshlar, juda ko'p ila xabaringlar bor. Sankt-Peterburg shahrida bir necha o'zbek qizlari tug'ilxonalarda tug'ib, farzandini tashlab ketishyapti. Bundan ko'p ilarda xabaringlar bor. Bugun kelib 3 ta qizni ko'rsatib bera oldim, lekin po fakto, po statistikam dedi-ku, 600 nafar qiz 1 yilda o'z farzandini tashlab ketishar ekan. Bu statistikaga qanday qaraysizlar? Men bu muammoni olib chiqqanimga bor yo'g'i 2 hafta bo'ldi. 2 haftani ichida 3 ta farzand tashlab ketilyapti. Uchovi ham o'zbek. Yana bir ikkita kommentariyalar o'qib qoldim, kritika. Sen bizni qizlarni, o'zbeklarni sharmanda qilyapsan deb. To'g'ri, balki qanaqangidir yo'l bilan bu sharmanda deyish mumkin. Lekin bu narsalarni qanaqangidir yechimini topishimiz kerak emasmi? Bu bor muammo. Bu jamiyatimizdagi bor muammo bu. Prosto shu paytgacha kimdirlar bilmagan. Lekin 600 ga nafar o'zbeklar bolalarini tashlab ketsa bu qanday, bu yaxshilik ko'p keladi. Menga farqi yo'q, qanaqa kritika qilasizlar. O'zbeklarni sharmanda qilyapsan, qizlarni sharmanda. Meni qiziqtiradigan narsa mana bu 600 nafar o'zbek bolasini taqdiri. Mana shu meni qiziqtiradi faqat. Bu 600 nafar o'zbek bolasini taqdiri nima kechadi bu yerda? Ruslar ham o'z oilasiga qabul qilmaydi. Yosh chaqaloqdi. Nimagaki uni sochi, rangi, ko'zining rangi boshqacha. Ertaga u bola katta bo'lgandan keyin ota-onasidan so'ramaydi, "Men kimman?" deb. "Mana ota-onam kim?" deb. Do'stlar, kritika qilishdan oldin ozgina o'ylab ham ko'ringlar o'zingizlar. To'g'ri, bor muammo. Muammoni ko'rsatyapmiz. Lekin bu muammoni qanaqangidir yechimini topishimiz kerak. Birlashib. Kritika qilish o'rniga. Nima uchun hech qachon o'zgarmaydi? Mana shu bizda borku o'zgarish yo'q. Bizda progress yo'q, o'zgarish yo'q. Nima uchun? Chunki faqat bir-birimizni ko'timizni kovlaymiz. Do'stlar, mana shunaqangi hozir muammo bor. Mana farzandlarni tug'ib tashlab ketishyapti. Buni o'tirib muhokama qilishimiz kerak. Nima uchun o'zbek ayollari, qizlari farzandini tug'ib tashlab ketishyapti? Bunga sabab bo'lish kerak. Sabab qanaqa? Ota-onasidan uyolgani, qo'ni-qo'shnilarning oldiga uyolgani yoki boshqa millat vakilidan farzand ko'rib qolib, u tashlab ketadi qizni. Qiz esa ota-onasini oldiga bolani ortirib, birovdan ortirgan bolasini oborolmaganligi uchun shu farzanddan voz kechadi, ketadi. Balki qanaqangidir qonunlar chiqarish kerakdir. Mana shu farzandini tug'ib tashlab ketyaptimi? Demak, 18 yoshli qizlarni chiqarmaslik kerak Rossiyaga. O'qish maqsadida bo'lsa, farqi yo'q, o'qish uchun aynan kontrakt bo'yicha yuborish kerak. Yoki taqiqlash kerak. Eri bilan chiqib ishlash ketmoqchimi qizlar eri bilan? Bemalol mana eri bilan borsin. Yoki unda ota-onasi bir vakilligini olib borsin. Bilmadim qanaqangidir shu muhokama qilib bir-birimizni kritikavat qilishni o'rniga, o'zbeklarni san sharmanda qilyapsan deyishni o'rniga, kelinglar shu muammoni yechimini topaylik. Bu bir jamiyatdagi kasallik. Faraz qilinglar, jamiyat bir odamni organizmi. Odam organizmida qanaqangidir kasallik bu. U kasallik bilan kurashmasa, bu kasallikni bartaraf qilmasa, bu kasallik organizmni yeb, oxir organizmni o'ldiradi. Demak, bu kasallik bor ekan, buni qanaqangidir yechimini topishimiz kerak. Shu bilan bir qatorda aytib o'taman, do'stlar. Biz o'zbekmiz. Nima uchun biz o'zbekmiz? Shunga bir savolimga javob beringlar. Chunki bizda o'zimizda ota-bobolarimizdan qolib kelgan an'analar bu, urf-odatlar bu. Shun bilan biz faqat o'zbekligimizni ajralib turamiz. Bizda tariximiz juda ham boy. Amur Temurlar, Zahiriddin Muhammad Boburlar va bir necha tarixiy shaxslarni masalaga misol qilib keltirishim mumkin. Bizning tariximiz juda kuchli. Shu ota bobolarimizdan qolib kelgan urf an'analarimiz, urf odatlarimiz ushlab qolishimiz kerak. Bizda chimildiq degan juda ham bir ilohiy, bir yaxshi urf odatlarimiz bu. To'y, to'qqiz, bizning qizlarimiz mana shunday erga tegish kerak. Tug'ib bolalarini tashlab ketish kerak emas. Boshqa millat vakillarida yoki kim biladi kimdan bo'g'oz bo'lib tug'ib tashlab ketish kerak emas. Xudoga shukr qilib, chimildiq ko'rib, yaxshi to'y, yaxshi odamlarni farzandiga turmushga chiqish kerak. Do'stlar, agar kim men bilan kim meni gapimni nohaq, noto'g'ri deb hisoblasa, mana hozir dislike bosinglar shu videoga. Endi esa hozir farzandini tashlab kelgan qiz haqida nima bo'lyapti, nima qo'yapti hammasini yana ko'rsatib boraman. Siz bilan birinchi tanishsak, assalomu alaykum. O'zingizni tanishtirib o'tiring. Qayerdansiz? Men Samarqand viloyati Taylo tumanidan Jumarov Mamadali bo'laman. Endi maqsad qanaqa ekan? Maqsad o'g'limizga keldingiz, biz bilan uchrashdingiz. Shu bo'lag'i tashlab ketmoqchi bo'lgan bolam, shu asrom bo'lmoqchi, singlimga. Shu o'g'il qolmoqchi bo'ldiga. Shu endi bu vaziyat yordam bekorga endi u bolalar yuzda sarson bo'lgan. O'zimiz shuni katta qilaylik deb maqsad qilgandik.
Endi bunaqa narsalarga qanday qaraysiz? Mana shunaqangi o'zimizni ayollar kelib, masalan, tug'ib, o'zlarining farzandini tashlab ketishyapti. Mana sizni videodan ko'rdim, qanaqangi bir. Umuman endi qanday u narsaga hech o'zim tasavvur qila olmayman-da, qanday u odam tug'ib, qanday tashlab ketishi mumkin shuni. Asrab olmoqchimizda. Endi maqsadlar qanday bo'ladi? O'zi farzandingizni katta qila olasizmi? Endi o'zim farzandim yo'q, lekin katta qilishga harakat qilaman. Yosh bolalarni begona yurtda sarson qolishiga chidolmayman bo'ladi-da, to'g'risi. Endi shu bittasi bittasini qaramog'imizga olsak, bittasini shu sarsongarchilikdan qutqarsak, menimcha maqsad muvofiq bo'lardi. Sizlarga aytadiki, yurtdoshlarimiz ko'paysin. Qanday tushuntirildi? Farzand qanday olsa bo'lar ekan? Shuni bir odamlarga yetkazib bera olsangiz. Avvalo shu hamma hujjatlarni tayyorlash kerak ekan. Ota-onasining pasport, qanaqa hujjati bo'lsa, zaks qog'oz taqdim qilish kerak ekan. Maslahatlar berish kerak, nimalar qilish haqida shu maslahatlarga qarab ish tutar ekansiz. Shu yaxshilikka o'xsa hammasi yaxshi bo'ladi deyishadi. Bu yaxshilik yo'lidagi qilingan ish. Yaxshi niyatda o'zi bir yarim bo'ldi deyishadi. Shunday. Shuning uchun shu istagimiz amalga oshsa biz xursand bo'lardik. Siz bu yerda nima ish qilasiz? Men shaharmaxonada ishlayman. Polda ishlayman. Nochda ishlayman. Kechasi ishlayman. Tunda uyda dam olaman. Shu paytda shu bolalarga o'zaro ular bilan o'ynab, keyin uxlayman. Boshqacha bo'ladi. Ha, sizga ham rahmat. Shunchalik jon kuydiryapsiz. Bizimizni farzandlar boshqa davlatlarda o'qib ketmasligiga. Sizga rahmat. Sizga rahmat. To'g'ridan-to'g'ri xursandman. Sizga uzoqlarni ko'rish, mashina o'tirish xursandman. Rahmat. Rahmat, sog' bo'ling. Azaka, mana bugun yangi kun. Nima o'zgarishlar bo'ldi? Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Yangiliklar bu nima? Pasportni perevod qildirdik. Nima uchun perevod qildirdik aynan pasportni? Bu ma'lumotlar berishimiz uchun, chunki bizning O'zbekiston pasportimiz lotin tilida yozilgan. Shuning uchun biz davlat tashkilotlariga perevod qilib topshirishimiz shart. Shuning uchun bizning pasportni perevod qildirdik. Hozir endi bu narsalarni olib borib, bitta nusxasini 22-chi bolalar shifoxonasiga topshiramiz, ikkinchi nusxasini qiz shu chaqaloqning onasi yotgan, Shodiya yotgan shifoxonaga boramiz. Endi bir sizga savolda, nima uchun shifoxonada yotishibdi? Tug'ilib xonada emas, ham bola, ham ona. Buning sababi hozir ayasidan analizlar olishyapti, bolani chaqaloqning onasidan. Shu bu yerim bo'lish uchun, ham yo'q sog'lig'im hech qanaqa kamchilik bo'lmasin degan uchun, bolani ham shu o'rinda analiz olishyapti. Chunki bolani onasi boshida bolani tashlab ketaman deganiga bular majbur. Shu yerda bola tashlab ketiladigan bo'lsa, tekshirib u sog'lom ekanligiga ishonch hosil qilgandan keyin faqat domalyutga o'tkazishadi. Agar ota-ona atkaz qilmaydigan bo'lsa, desa u bolani o'zi bilan olib ketib, dalleshinda o'zi qaraydi, o'zining bolasiga o'zi aytib beradi. Shuning uchun shunaqa qilishadi. Endi rasmiyat shunaqa. Hozir mana Shodiyani dokumentlarini olib ketyapsiz. Olib borib qo'lga beramiz. Ha, olib borib qo'lga beramiz. Perevodlar bilan birga nusxasini shifoxona rahbariyatiga topshiramiz, nusxasini va o'zining qo'liga originallarini beramiz. Chunki har bir fuqaroning o'zini fuqarolik pasporti o'zining qo'lida bo'lishi shart. Boshqa birovlar qo'lida bo'lmasligi kerak. Olib borib qo'lga topshiramiz inshaalloh, Alloh xolisa. Alloh xolisa. Do'stlar, mana chiqdik hozir. Endi balnisaga qarab ketyapsiz. Xullas, aviakassa mana ko'ryapsizlar. Madad, bemalol to'g'ri kelaverasizlar. Transportniy periulok, dom 3. Tbilisiga O'zbekistonga biletlar kerak bo'lsa, to'g'ri kelaverasizlar.